Toshkent shahrida Yangi hayot tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'limi xodimlari tomonidan yollanma jinoyatda gumonlanayotgan shaxs qo'lga olindi. Gap shundaki, bu shaxs joriy yilning 2-avgustidan 3-avgustiga o'tar kechasi 23 yashar qizning yuzi va tanasining boshqa a'zolariga lezviya bilan jarohat yetkazgan. Bugun jabrlanuvchi o'zi va farzandlari hayotidan xavotirda. Ayol gumonlanuvchining sheriklari borligini va uni ta'qib qilishayotganini ta'kidlamoqda. Muxbirimiz Nodirbek Shamsiddin vaziyatni o'rgandi. Surishtiruv va tergov jarayonida aniqlanishicha, joriy yilning 2-avgust kuni dugonasi bilan kechki ovqatni birga qilish uchun restoranga borgan qiz orqasidan noma'lum shaxslar kuzatayotganini sezib qoladi. Tamaddixonadan chiqqach u dugonasini o'z mashinasida Yunusobod tumaniga kuzatib qo'yadi va tungi soat 12:30 larda o'zi istiqomat qilayotgan Yangi hayot tumani tomonga yura boshlaydi. Bratskiy mogila shu yo'l bilan keldim. Bratskiy mogila svetoforida уже men zamichat qildim, shu tumani orqamda mashina bor. Sizga. Ha, orqamda mashina bor. Mashina tonirovka bor edi, ikkita bola o'tiruvdi ichida. Menga qarab gapirishdi, nima unaqa e'tibor bermadim, yana tez uyimga ketdim. Uyimga orqa tomonga mashinani qo'ydim-da, mashinam orqasidan narsalar olib, sekin tushdim. U payt bu bola turgandi. Zeloni yashil kepkada, maska dedi. Liftga kirganimdan keyin ketimdan kirib keldi. Liftda uje sezdim, qo'lini orqaga qilib narsa ochganini. Qo'li orqada narsa ochdi. O'sha keskan narsasini ochgan lezvani. İkkita qo'lida buni narsa bor edi. Bu bolani ikkita qo'li bilan qotdi. Yerda mamna qilib yotib, buni oyog'im bilan tepgandan keyin u qochib ketdi. Qo'lingizni ham kesdimi? Qo'lim kesilmagan. Qo'lim, yuzim, burnim mushti, ko'kragim kesilgan. Shu kunning o'zida gumonlangan noma'lum shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 109-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atiladi. Surishtiruv jarayoni biroz qiyin kechgan bo'lsa-da, ichki ishlar xodimlari gumonlanuvchini qo'lga olishga muvaffaq bo'ladilar. Ushbu fuqaro holat sodir etilganda yuzida niqob bo'lgan, jinoyatni fosh qilish maqsadida tezkorlik bilan Yangi hayot tumani ichki ishlar organi faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi tomonidan surishtiruv ishlari davom ettirildi. Ushbu surishtiruv ishlari davomida bizlar jinoyat fosh qildik. 2000-yil tug'ilgan Shayxontohur tumani yashovchisi bo'lib chiqdi. Surishtiruv jarayonida shu ma'lum bo'ldiki, ushbu fuqaro bir necha bor O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalar bilan sudlanganligi aniqlandi. Ushbu fuqaroga yetkazgan tan jarohatini sabablari ham o'rganilyapti, surishtiruv ishlari davom ettirilyapti. Tayinlangan sud tibbiy ekspertizasi xulosasiga ko'ra, jabrlanuvchiga o'tkir kesuvchi jism, ya'ni voqea joyidan topilgan lezviya ta'sirida tan jarohati yetkazilgan bo'lishi mumkinligi bildirilgan. Tergov jarayonida gumonlanuvchi o'z aybiga iqror bo'ldi. U jabrlanuvchini oldindan tanishini, unga nisbatan haqoratli so'zlarni ishlatganligi bois qizni jazolamoqchi bo'lganligini bildirdi. Ammo bu borada jabrlanuvchining fikri boshqacha. Birinchidan erkak kishini hech qachon narsani tetayadigan onasidan men so'kmayman. Men bu bolani ko'rmaganman hech qachon. Hozir menga aytdi, "O'z dushmanlaring ko'p, nima qilasan o'zingga dushman orttirib deydi." Biz tipa bitta emasmiz deydi. Men kirib ketaman, 4 oydan keyin chiqaman, yana oldinga kelaman deydi. Ungacha ham yana oldingda bo'lish mumkin odam deydi. O'zi yollanma, bu narsa men bu kundan keyin men ketimda mashina yurganini bilaman. Matis poylab yuribdi. Bu 2 marta bo'ldi. Men uyimdan tusha olmayman, uyga chiqa olmayman, bolalarimni ko'chada o'ynata olmayman. Balkim bolalarim ham qochib ketar. Mani ikkita voyaga yetmagan bolam bor, onam bor, erim chetelda. Men chetelga ketganimda bu mahallamda ham yurgan. Men chetelga yaqinda chiqib keldim. U qatga ketganimni ham biladi. U qilgan narsasidan afsuslanmayapti, pushaymon emas. Ishonch bilan gapiryapti, значит, buni orqasida kimdir borligini aytmoqchimi? Ko'pmiz bizga deyapti, dushmaning ko'p-ku deyapti. Nima qilasan yana dushman orttirib deyapti menga. Ichki ishlar xodimlarining bildirishicha, sodir etilgan jinoyatning aybdorlari to'laligicha aniqlanadi va yakuniy hukm sud tomonidan e'lon qilinadi. Nodirbek Shamsiddin, Ilyos Zamonov, Yoshlar.